Mustaqillik yillarida O'zbekistonda barcha sohalar qatori milliy hunarmandchilikning unutila boshlangan qadimiy an'analari va maktablari qayta tiklanib, rivojlanib hamda boyib bormoqda. Xalq badiiy hunarmandchiligi va amaliy san'ati bo'yicha mahorat sirlari o'rgatilayotir. Shunday maktablardan biri Namangan viloyatining Chust tumanida shakllangan. Ma'lumki, hunarmandlar qadimdan bir-biri bilan muayyan mahallalarda yashaganlar. Odamlarning kasb-kori bilan mahallalar tanilgan. Hozirgacha katta-kichik shaharlarda yoki qishloqlarda pichoqchilar mahallasini uchratish mumkin. Pichoqchilik ham asrlar davomida sayqal topib kelayotgan milliy hunarmandchilik turlaridandir. Azal-azaldan izozli mehmonlarga esdalik sifatida milliy pichoq tuhfa qilingan. Shu bois xalq hunarmandchiligi amaliy san'atining boshqa ko'plab turlari kabi pichoqchilik san'ati ham mustaqillik yillarida yanada qadr topib, uning o'ziga xos maktablari rivojlanib bormoqda. 1981-yil maktabi bitirib, o'rta maktabi bitirib, shu pichoqchilik hunariga dadamiz o'g'il berdilar ustalari oldilariga. Mana shundan beri 35 yil, 36 yildan beri pichoqchilik hunari bilan shug'ullanib kelamiz. Ustalarimiz juda ajoyib, ajoyib ustalari qo'lida ishladik. Rahmatli bo'lgan ustalari. Mana shuni orqasidan bolalar, mana ukalarim, shogirdlar bor. O'g'ilchalar o'rgandi, mana yaxshi usta bo'ldi hammalari ham. Shuni orqasidan to'ylarni qilyapmiz, yuruqlarni qilyapmiz. Shunchalik mana hayotlarimiz yaxshi bo'lib yuribdi. Pichoq yasash jarayoni mana shunday boshlanadi. Qirqib olingan metal parchasi obdon qizdirilib, bolg'a yordamida ishlov beriladi. Olov taftida temir shunday erigan lahzalarda usta mahorati ishga tushadi. Unga turli vazndagi bolg'achilar orqali minglab marta zarb uriladi. Lahcha cho'qqa aylangan temir havoda tez soviydi. Shu bois shakl berish uchun chaqqon harakat zarur. Bu holat ko'p takrorlanib, uzoq davom etadi. Pichoq yasashda xuddi shu jarayon, ya'ni po'latni o'tda toblash, keyin uni suvda sovutish muhim ahamiyat kasb etadi. Temirga shakl berish ustaning tajribasi, sabr qanoatiga bog'liq. Chunki olov va suv tabiatan mutlaqo bir-biriga zid unsurdir. Usta ana shu qarama-qarshilik kuchidan mahsulot sifatini oshirishda mohirlik bilan foydalanadi. Yaxshi toblangan, me'yorida suv ichgan pichoqning dami o'tkir, olmosdek keskir bo'ladi. Ertaklarda bahodirlarning toshni kesadigan shamshirlari haqida ko'p yozilgan. Aslida u afsona bo'lmay, haqiqatdir. O'tmishda qilich, pichoq, xanjar yasaydigan shunday ustalar yashaganki, ular yasagan buyumlar yoy kabi uyib, hatto qo'lga, belga bog'lash mumkin bo'lgan. Ustalarning aytishicha, olovda rosa toblangan po'lat qum qayroqda charxlanib, silliqlanadi. Keyingi bosqichlar unga dasta o'rnatish, bezash, qin yasash niyatlari bilan bog'liq. Pichoqlarning sopi hayvonlar shoxi yoki
suyaklardan ko'proq kiyik, olqor mo'g'izlaridan tayyorlanadi. Shunga qarab ular yorma pichoq, shoh sopli, bodom gulli, dandon sopli 10 dan ortiq xillarga ajratilgan. Ular orasida dandon sopli pichoq noyob va qimmatbaholigi bilan boshqa pichoqlardan farq qiladi. Chust pichoqlari nafaqat mamlakatimizda, balki xorijiy davlatlarda ham mashhur bo'lib, ularga talab tobora ortib bormoqda. Chust ustalari yasagan pichoqlar boshqa pichoqlardan keskin farq qiladi. Pichoqning dasta hamda tig'i uzunroq. Tig'ining uchi tashqariga, dastasining uchi ichkariga tomon qayrilgan bo'ladi. Chust shaharlarida hali ham pichoqchilik o'z an'analarini davom ettirib kelmoqda. Farg'ona vodiysida chust asosiy pichoq tayyorlash vatani bo'lib, ular boshqa pichoqchilik maktablaridan mutlaqo farq qiladi. Chust pichoqlari qat'iyligi, shaklining soddaligi hamda siqiqligi bilan mashhur. O'rta Osiyoda pichoq alohida ramziy ma'noda, ya'ni barcha yovuzliklardan saqlash ma'nosida dandon sopli pichoq va karki sopli pichoqlar ilohiy hisoblangan. Bu pichoqlar kishini ins-jinsdan, yomonlikdan asrashda muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Pichoq dastasini ushlash ilon chaqishidan, ayollarni esa farzandsizlikdan asraydi deb irim qilishgan. Ushbu pichoqlar hozir ham noyob, hatto ustalar uchun ham kamyob hisob. Pichoqni yasash jarayonida pichoqni tig'i o'tkirlash uchun ishlatiladigan suv, tomoq og'rig'i hamda yurakni davolashda ishlatiladi. Bundan tashqari kashtachilikda, me'morchilik bezagida, sapolchilikda pichoqni ramziy holatda tasvirlaydilar.